hoji akamlar Saudiyadan ko'ra O'zbekistonda xurmoni arzon deyaptilar. Hozir ko'ramiz shu narsani. Nodirboy, gap isboti bilan Saudiyada mana shu sukarilar nech pul turadi? 40 riyolgacha sotishyapti. Ya'ni 11-12 dollar atrofida. Bizda mana 90 ming so'm. Ajva nech pul turadi Saudiyada? Ajvani ham oliy yaxshisini olib kelganmiz. U yoqda 90 riyolgacha, ya'ni 22-25 dollargacha ham sotishyapti. O 25 dollargacha ham sotishyapti. Bizda 200 ming so'm. Kimni uyidiklari yoki tanishlari hajga ketgan bo'lsa, bitta narsani bilinglar. Haj bu g'animat. U yoqda masalan xurmo olishga yoki qanaqadir sovg'a olishga vaqtni ketkazish bu to'g'ri kelmaydi-da. O'shaning uchun agar mana farzandlari, nevaralari bo'lsa, yosh kattaroq odamlarni shu yerda o'zidan shu narsalarni olib ular kelganda mana mehmonlarga tayyorlab qo'ydik sovg'a deb olgani yaxshiroq-da. Mana shu korobkasini olsa, nimadir sovg'a qo'shib bering, chunki biz har doim obunachilarimizga sovg'a beramiz oxirida. Biz bir narsani yo'lga qo'yganmiz. 5 litrli zamzamni originalidan o'zimiz ham qadoqlaganmiz. Mana shu 30 ming so'mni qo'shib beramiz. Bo'ldi, demak, mashina 3 kilosini olganga zamzam qo'shib berasiz. 5 kilolik ajva olishsa, undan kattasini qo'shib beramiz. 50 ming so'mlik narsa qo'shib beramiz. 50 ming so'mlik narsa qo'shib berasiz. Ya'ni nafaqat arzon, balkim yana sovg'asi bilan shu do'kondan xarid qilsanglar bo'ladi. Doda buvilarimizni duolarini olsak, biz ham xursand bo'lamiz.